Abu Solihni seminarida ham qatnashdim, YouTube haqidagi seminarida. Demak, endi YouTube'da pul ishlashga to'xtalib o'tsak, yani Amerika'dan kelgan xat to'g'risida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Hisobingizdagi pul 20 dollarga yetganidan so'ng O'zbekistonda juda arzimagan pul to'laydi. Umuman like, promotorlarni umuman aloqasi yo'q pul to'lashiga. O'zbekistonda afsuski 1 dollar 1 dollarga ham yetmaydigan. Aynan meni o'zimga, ya'ni Sardorga deb mana shu indeks bo'yicha menga keldi. Bu xat ro'parosi 5 oy deganda. Assalomu alaykum barchaga. Azizlar, mazkur videorolikda sizlar bilan birgalikda YouTube'da pul ishlash va shunga o'xshagan savollarga to'xtalib o'tamiz. Videorolikni boshlashdan avval o'zimni xursandchiligimni ham sizlar bilan bo'lishishga qaror qildim. Demak, YouTube kompaniyasini, pulli ishlarini yuritadigan kompaniya bor. Bu Google AdSense kompaniyasi. Mazkur kompaniyadan menga kelgan, Amerikadan kelgan xat to'g'risida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Va nihoyat, azizlar, mana shu xat menga yetib keldi. Ushbu xatni nima sababdan menga jo'natishadi? Qachonki siz YouTube kompaniyasidan, YouTube'da blogerlik maqomini olganingizdan keyin, maqomi degan emas, demak, monetizatsiya olganingizdan keyin, pul ishlashni boshlaganingizdan keyin, sizni hisobingizdagi pul 20 dollarga yetganidan so'ng, mana shu YouTube kompaniyasini pulli ishlarini yuritadigan kompaniya, ya'ni Google AdSense kompaniyasi shu kanalning o'zingizga tushayotgan pullarni aynan sizni o'zingiz boshqarayotganingizga ishonch hosil qilishi kerak. Buning uchun ular sizni yashaydigan joyingiz, ya'ni pasport danlaringiz bo'yicha o'zingiz yashab turgan pochtaga xat jo'natishadi. Bu xatni ichida 6 xonali son, ya'ni pin kod bo'ladi. Yana ko'rib turganingizdek 6 xonali son bo'ladi va siz mana shu sonni, pin kodni o'zingizning Google AdSense akkauntingizga kiritasiz. Kiritganingizdan so'ng ular ishonch hosil qilishadi. Demak, mana shu kanalni pulli ishlarini aynan shu shaxsni o'zi boshqarar ekan deyishadi va yana siz pul ishlashni boshlaysiz. Ushbu xatni kelishi juda qiyin bo'lib ketdi. Hattoki ushbu xatni olish bo'yicha Abu Solihni seminarida ham qatnashdim, YouTube haqidagi seminarida. Demak, u ya'ni tajribali blogerlarning aytishicha O'zbekistonga deyarli kelmaydi ushbu xat, juda kam keladi. Kelsa ham ba'zilarga kelgan deydi. Ko'pchilik Rossiyani belgilab, Rossiyada tanishi bo'lsa, ana shu tanishini uyini belgilaydi va bu xat, ya'ni ush tanishini uyiga boradi. U tanishi, demak, O'zbekistonda turgan blogerga shu 6 xonali pin kodni etadi va pin kodni kiritganidan keyin ya'ni blogerlik ishini amalga oshiraveradi. Demak, men O'zbekiston deb yozgan edim. Bu Google, ya'ni Google AdSense akkauntingizdagi davlatni hech qachon siz o'zgartira olmaysiz. Shunga e'tibor berishingiz kerak. Men O'zbekiston deb yozgan edim va buni umuman hech qachon o'zgartira olmayman endi. Demak, shuning uchun O'zbekistonga jo'natishlarini so'radim. Ushbu xat ro'parosi 5 oy deganda va nihoyat yetib keldi, azizlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Google AdSense aynan meni o'zimga, ya'ni Sardorga deb mana shu indeks bo'yicha menga keldi. Bu pin kodni, demak, o'z kanalimga, ya'ni YouTube kanalimga kiritdim va yana pul ishlash davom eta boshladi. Agar siz mazkur tasdiqni ola olmasangiz, sizni kanalingiz hech qachon pul ishlolmaydi va Google kompaniyasi demak bu kanalni pulli ishlarini boshqa odam yoki mashinniklar boshqaryapti degan xulosaga keladi va sizni kanalingizda monetizatsiyani umuman to'xtatib qo'yadi. Shu sababdan mazkur xat keladi, azizlar. Demak, endi YouTube'da pul ishlashga to'xtalib o'tsak, YouTube'da qanday, nima uchun pul to'laydi sizga? Ko'pchilik noto'g'ri fikrda ekan. Ba'zilar aytadiki, like'lar uchun yoki promotorlar uchun pul to'laydi deyishar ekan. Yo'q, azizlar, umuman like, promotorlarni umuman aloqasi yo'q pul to'lashiga. Demak, YouTube nima uchun pul to'laydi? YouTube sizni agar e'tibor berib qarasangiz, YouTube'da videoga bosganingizda boshida yoki o'rtasida, oxirida reklama chiqadi. Bilsangiz, ana shu reklamalar hisobiga, demak, blogerga pul tushadi. Demak, bu reklamalarni kim beradi? Bilsangiz, ko'pgina o'yinlar yoki programmalar, mazkur agar Amerikani o'zida bo'lsangiz, Amerikani reklamadatellari tomonidan berilgan reklamalar, mazkur hududni o'ziga mos reklamalar, Rossiyada bo'lsangiz, Rossiyani o'zida, O'zbekistonda bo'lsangiz, O'zbekistonni o'ziga moslashilgan reklamalar chiqadi. Ba'zi bir reklamalar bor, butun jahon bo'yicha to'lanadigan, ko'rsatiladigan reklamalar ham bor. Bu o'yinlar, programmalar, shunga o'xshagan narsalar. Demak, mana shu reklamalar ko'rilganidan so'ng, agar meni videoroliklarimda ushbu reklama chiqib qolsa, demak, ushbu reklama ko'rilganidan keyin meni
hisobimga juda oz miqdorda pul tushadi. Demak, mana shunday ko'rilgan reklamalarning mintasiga O'zbekistonda juda arzimagan pul to'laydi. Eng qimmat reklama beruvchilar bu Amerika, Avstraliya va Yevropada. Demak, AQShda, Amerikada, demak, adashmasam 5 dollar atrofida pul to'laydi. Avstraliyada hattoki 7 dollargacha, minta ko'rilgan reklamaga 7 dollargacha pul to'laydi. Rossiyada 2 dollardan oshiqroq, O'zbekistonda afsuski 1 dollar 1 dollarga ham yetmaydigan reklama bahosi belgilangan. Bu nima sababdan? Chunki O'zbekistonda reklama beruvchilar, ya'ni reklama beruvchilarni kamligi va reklamaga yaxshi e'tibor bermasligi bunga sabab qilib ko'rsatiladi azizlar. Demak, azizlar, ushbu videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Ushbu videorolikni do'stlaringizga ham ulashing. Azizlar, agar mazkur video, ya'ni mazkur mavzudagi videoroliklar sizlarga manzur bo'lgan bo'lsa, YouTube'da qanday pul ishlash, monetizatsiya olish to'g'risida ham videoroliklar tayyorlayman va qanday qilib ana shu pul ishlashgacha bo'lgan bosqichgacha sizlarga videoroliklar tayyorlashga harakat qilaman. Bugun buni uchun siz faqatgina like bosasiz, ushbu videorolikni o'z do'stlaringiz bilan ham ulashing. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.